ta'lim, fan va kitobxonlikka jalb etilgan investitsiya barqaror kelajak uchun kiritilgan eng istiqbolli sarmoyadir. Toshkent shahar hokimligi barcha sohalar qatori bu yo'nalishda investitsiya kirituvchi tadbirkorlarni ham har tomonlama qo'llab-quvvatlamoqda. Credo Print Group mas'uliyati cheklangan jamiyati noshirlik sohasida shu kunga qadar jami 2 million AQSh dollari miqdorida investitsiya kiritgan. Ishlab chiqarish quvvatini kengaytirish maqsadida ishga tushirilgan yangi loyihaga esa 815 ming AQSh dollari jalb etilgan. Ushbu mablag'ning qariyb 734 ming AQSh dollari to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyadir. Yunusobod kichik sanoat zonasida tashkil etilgan bosmaxona bir kunda 10 mingta kitob, daftar va jurnallarni chop etish quvvatiga ega. Hozirgacha 35 nomdagi noshirlik mahsulotlari nashr qilingan bo'lsa, yil yakuniga qadar ushbu ko'rsatkichni 300 nomga yetkazish ko'zda tutilgan. Shuningdek, mahsulotlar eksportini yo'lga qo'yish ham rejalashtirilgan. Ishlab chiqarish quvvatining kengaytirilishi korxonada 30 yangi ish o'rinlarini yaratdi. Yillik tovar aylanmasini oshirish imkonini berdi. Joriy yilda umumiy hisobda 15 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqariladi. Kitoblar o'qishli, ko'rimli va sifatli bo'lmog'i kerak. Barcha turdagi kanselariya mahsulotlari ham o'zimizda ishlab chiqarilgan yaxshi. Sohaga kiritilayotgan investitsiyalar esa shunday imkoniyatlarni yaratmoqda.